Assalomu alaykum, efirda yangiliklar, studiya mikrofonlari qarshisida Davron Kabulov. Azaga kelgan kampir o'zining dardini aytib yig'laydi deganlaridek, kredit so'rab bankka murojaat qilayotgan ishbilarmonlarning aksariyati o'zining g'oyasini, biznes rejasini o'ta kerakli va foydali deb hisoblaydi. Kimdir xizmat ko'rsatish uchun, kimdir ishlab chiqarish uchun kredit so'raydi, ammo shahar bedarvoza emas. Bank eshik taqib kelayotgan har bitta odamga pul bera olmaydi. Jumladan million bank ham. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz bankimizga. Yaxshi rahmat. Menga 100 millionlik kredit bering. Ah, biznes reja bormi? Ha, bizda 20 ming xoviya bor. Xo'p, eshitdingizchi? Men tovuq bilan sigirni chatishtiraman. Shunaqa bilmay qo'ya bo'ladi. O'shanda sigir katta-katta tug'ib turadimi? Yo'q. Kichkina tuxumni ichida qattiq chiqadi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Kredit beryapsizmi? Albatta. Menga katta summa kerak-da. Qancha? Katta kerak-da. Xo'p, biznes reja bormi? Конечно, бор. Қане етің? 93 дейін азын. 896. Нима қыламан бұны? Уф, машин, нима қылышы білмейді келан, яқтырмейман де. Салам алейкум. Брат, салам алейкум. Қарыз кеп үлбер от келеген, сакин. Кредит деген? О, кредит. Қанча керек? 300. 300 kere. Hop, biznes reja bor mu? Ha, zoru var ha. Hop, eşitelim. Eşitelim. Ha, çikirava çoyla yer olamız değil. Napriver Samarkand. Oo, Urgut, Urgut. Oo, çoyla, çoyla. Yaşıp kere, işçi oranlayam kenge yani. Şimdi yaşıp kere. Bırak, bir pası temel kere oldu. Oge, bundan sonra da yer olup, tek küs kılamız değil. Ha? Her gün yerine 30 ağır kılamız. Ya, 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 ya. Çaman zor değil mi? Çaman zor. Çaman, çaman. Qaniki chamanni gulni ochirtiradi. Gullilarni ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Oke, bilasizmi? Biz uni gulligini ko'rmaganmiz, faqat maydalanganligini ko'rganmiz. Ha, gullilarni xaridorlar olishadimi? Oke, mana shu baxtli o'tganlar bor-ku. Gullilarni olishadi. Sevishadi. Xo'p, qanaqa o'stirasizlar uni? O, tekis joyga ekamizda, ustiga bir xil qora material tortamiz. Gul bo'lsa, u quyoshni ko'rish kerak. Quyosh ko'rsa, ko'rsin, birov ko'rmasin. Assalomu alaykum. Qaruvchi 2 milliard dollar kerak. A? 2 milliard dollar kerak. Nimaga? Biznes rejani so'ray. Xo'sh, men shundoq shu pul bilan neft bozoriga kirib olib, hamma benzinni sotib olib, narxini mingga tushirib qo'ymoqchiman. Bundan sizga nima foyda? Foydasi o'shim kerak emas, xalq mazaxsi. Archani zo'ri-yu. Archa, archa, jon archa. Yaproqlaring nilacha atrofingda aylanib, ajrashib ketganlar.